الله تبارك وتعالى وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون و قلب يوسف كير يزده تمكين بيرديك يعني امكانيات يردن خوحلجن جاينه ووزجيه maskan tutardi o'z rahmatimizni xohlagan bandalarimizga yetkazamiz va yaxshilik qiluvchilar ajrini zoyi qilmaymiz va albatta oxirat ajri esa iymon keltirib taqvo qilganlarga undanda yaxshidir mavzuga kirishdan avval bir nuqtai e'tiborni tortadi bu yerda oyatni avvalida de, o'tgan darsda aytgan oyatimiz podshoh yusuf alayhissalomga qarab innaka innaka makinun makinun amin makinun amin deganda ladayna degandayusuf alayhiom meni yer xazinalariga bosh qil dedilar shundan keyin podshoh nima deb javob berdi bunga ho'p seni bosh qildim dedimi degan bo'lsa nega oyatda aytilmadi shu narsa buni sababi olloh taolo aslida tamkinni olloh berayotgandi podshoh bu yerda bir sababchi edi xolos ana shu uchun olloh taolo podshoh bu yerda yusufga shu tamkinni berdi deb gapirmayapti olloh berganeda aslida undan keyin olloh taolo bu yerda hozir yusufga biz tamkin berganimizdan keyin yerda xohlagan joyini egallardi de degan joyini qaraylik ya'ni podshoh u kishiga vazir qilib qo'ygan bo'lsa quruq vazirlik bilan bunaqangi makonatga ega bo'lmasdi bu, bu, bu masalan bugungi kunda ham mana vazirlar bor xohlagan joyini egallab yurolmaydi asli tamkin yusuf alayhissalomga odamlarni qalbidagi tamkin edi shuning uchun olloh podshoh bergan tamkinni zikr qilib o'tirmayapti bu yerda asli tamkin odamlarni qalbida tamkinga erishish haligi nasr surasini tafsirida biz aytgandik haqiqiy nusrat haqiqiy fath odamlarni qalbini fath qilish u yerlar keladi ketadi agar odamlarni qalbini fath qila olsa inson bu boqiy tamkin bo'ladi shu uchun ham olloh podshoh bergan u yerni yoki boshqani podshoh berdi deb zikr qilib o'tirmayaptida yusuf alayhissalomga haqiqiy berilgan tamkinni eslatyapti odamlarni ko'ngli ochilishligi u kishiga misrliklar ham bani isroilliklar ham hammalari u kishiga nisbatan judayam ochiq ko'ngil bo'lgan yusuf alayhissalomga nisbatan yaxshi ko'rishgan yusuf alayhissalomni ana shu uchun olloh xohlagan joyida egallardi deyapti ya'ni qayerga yani, borsa yusuf alayhissalom yaxshi kutib olinganlar yusuf buni yana bir tanbehni tarzida aytgandik bunda gohida tamkinni kofir orqalik bo'lsa ham olloh beradi aslida kofir orqalik bo'lyapti lekin olloh shuni biz berdik deyapti manab xohlagan joyidan o'ziga qaror tutardi o'z rahmatimizni xohlagan kishilarimizga yetkazamiz muhsininlar ajrini zoya qilmaymiz demak u kishini olloh rahmati bilan qurshaganini sabablaridan biri muhsinin ekanliklari yani ki? bir mana va ah, oxirat ajri bo'lsa iymon keltirib solih amal qilganlar taqvo qilganlarga yanada yaxshidir deydi bu nima degani ya'ni masalan kimdir endi o'ylamasinki kim shunaqangi qiyinchiliklarga tushsa yusuf alayhissalomga o'xshab podshoh bo'lib ketar ekan endi mana oxir oqibat yusuf alayhissalomga o'xshab olloh va'da berar ekan shunga deb o'ylamasin odamlar iymon keltirib taqvo qilsa inson oxiratda undan ham yaxshi ajarlar bor dunyoda garchi olloh uni o'sha vazir qilmasa ham podshoh qilmasa ham xuddi shunday yusuf alayhissalomga hozir dunyoda berilingan bu makonatdan albatta yuqori darajalar oxiratda katta makonatlar kuchni kutyapti chunki jannat sifatida o'tdikku eng oxirgi kirgan past tabaqadagi odamni sifati jannatda olloh unga qarab senga butun dunyo mulki va butun dunyo podshohlarini o'n baravar mulki deydi tasavvur qilyapsizmi o'n baravar mulki butun dunyo podshohlarini demak yusuf alayhissalomga endi tasavvur qilaverasiz qanaqangi darajada katta martaba berilgan hozir eng oxirgi kirgan odamni aytyapmiz biz yani. dunyo podshohlarini o'n baravar mulki yusuf alayhissalomga olloh dunyoda bergan narsa bu xamir uchidan patr alloh taolo aytadi ana shunday qilib yusufga yerda tamkin berdik ya'ni misr yerida undan xohlagan joyiga tushar edi xohlagan ishini qilar edi qanday xohlasa shunday boshqarar edi mana shu yuqoridagi kofir hukumatda ishtirok etishlikni sharti yusuf alayhissalom misrga vazir bo'lgan bo'lsalar xohlagan ishini qilaveyapti to'g'ri xohlagan deganda endi hamma narsani o'zi bilgandey qilavermagan aks holda yusuf alayhisaom u yerda hamma haligi nimalarni yo'qotibvuorardida eski tuzumdan qolgan ayonlarmi yoki urf odatlarmi hammasini yo'qotibyuborardi lekin yer yuzida xohlagan joyiga tushib xohlagan ishini qilardi degani albatta o'sha yerda ya'ni uni o'rni bor edi gapi o'tar edi degan yani. lekin hammasini o'zgartirib tashlaolmaganlar to'gibaribir mana shu aslida aytdik bir kofir hukumatda ishtirok etib amal qilishlikni sharti buning sababi u kishi ukşu, podshoh u kishini voliy qildi misr xazinalariga qarashlikka bosh qildi misrni hamma chekkalarida u kishi izg'ib yurardi qishloqlarda aylanib yurardi buyruq u kishini buyrug'i edi ishora u kishining ishorasi edi deyapti bitta ishorasi bilan ish bitardi ya'ni olloh shu darajada u kishiga inoyat qilib rahmat berdi olloh aytadiki o'z rahmatimizni xohlagan kishilarimizga yetkazamiz yaxshilik qiluvchilar ajrini esa zoyi qilmaymiz deydi ya'ni go'zal amal qilsa agar yusufni sabrini zoyi qilmadik demoqchi yusuf chunki shuncha vaqt aka ukalarini ozoriga sabr qildi azizni xotini sabab qamoqqa sabr qildi oxir oqibat olloh go'zal oqibatni berdi mana oxirat ajri bo'lsa undanda yaxshi iymon keltirib taqvo qilgan kishilarga dedi ya'ni oxirat savobi mo'minlarga dunyo savobidan ham yaxshi olloh payg'ambar yusuf alayhissalomga oxiratda olib qo'ygan ajr komilroq undan ham ko'proq yer yuzida dunyoda bir tasarrufga ega bo'lgandanda buyukroq mana bunda ishora bo'lyaptiki oliy maqsad oxirat savobi bo'lishi kerak ya'ni niyat buzilib ketmasin bu yerda ana shunaqa sabr qilsa podshoh oib ketar ekan oxirida deb yuqorida aytganimizdek niyatni to'g'rlash kerak oxirat savobi asl maqsad olloh mo'minga taqvodorga oxiratda qo'ygan zaxirasi dunyoda bergan yer yuzidagi tamkindan obro'dan boylik yoki mulkdanda buyuk